qonni yegan odamlar qonli daryoda suzayotgan edilar. Zinokorlarni ko'rdilar. Tandirni ichida edilar. Qip yalang'och tagidan olov quyilayotgan edi. Olovda yonayotgan edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Jabroildan so'radilar, ular kim deganlarda dunyoda zino qilgan erkak va ayollar dedilar. Mana shu holatlarni ko'rdilar. Bir odamni ko'rdilar. Bitta toshni, kichik toshni ko'tara olmayotgandi. U yog'idan aylanardi, bu yog'idan aylanardi, u tomondan aylanardi. U toshni ko'tara olmasdi. Ozgina vaqtdan keyin ko'rdilar. Toshni ham ko'tarayotgan edi. Farishtalar uni ustiga yana undan kattaroq tosh qo'ysalar ham bemalol ko'tarayotgandi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam savol berdilar: "Ey Jabroil, o'zi bu kichkina toshni ko'tara olmayotgan edi hozir.